Diqqat janoza. Taniqli aktrisa afsuski vafot etdi. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. Tezkor yangiliklardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lib turishni istasangiz kanalimizga obuna bo'lib, videolarimiz davomida bir dona like tugmachasini bosib qoldirishni unutmang. Nafaqat o'zbek, balki sobiq sovet xalqlari orasida sevib tomosha qilingan Qaynona Ozarbayjon filmining muallifi va aktrisasi Margarita Maleyeva vafot etdi. Javonshir Xodiyev ijtimoiy tarmoqlarda xabar qildi. 1937-yilda tug'ilgan Margarita Maleyeva Ozarbayjon SSR xalq artisti, kinorejissyor va ssenariy muallifi, marhum aktyor Ajdar Ibrohimovning rafiqasi bo'lgan. Marhum ayniqsa Qaynona filmini ssenariy muallifi sifatida tanilgan va film ssenariysini Ajdar Ibrohimov bilan hamkorlikda yozishgan. Shuningdek, Margarita Maleyeva G'alati odam, Xavotirli odam kabi qator filmlar orqali Ozarbayjon kino sanoati rivojiga salmoqli hissa qo'shgan. Hurmatli tomoshabin, video haqida o'z fikrlaringizni izohlarda yozib, kanalimizni yo'qotmaslik uchun obuna bo'lib qo'yishni ham unutmang.